Assalomu alaykum aziz do'stlar, xonimlar va janoblar, barchangizga ko'taringki kayfiyat, yozning ikkinchi kuni muborak bo'lsin. Demak, biz Norbodom onajonimizni farzandlar tomonidan muborakbod etish uchun ofisdan chiqdik. Siz bilan birgalikda qadrga quvonch ulashamiz. Assalomu alaykum, mehri daryo, qalbi osmon onajonimiz. Shukrona alaykumlar muborak bo'lsin. Bu mehmonlar jamu jam bo'libdi, to'y mi bugun bo'lyapti? To'y bo'lyaptimi? Tug'ilgan kun bo'lyapti, adashmasam. Onajon, shukronali kunlaringiz muborak bo'lsin. Bugun farzandlar tomonidan sizga olam-olam quvonchlar tiladik. Dunyodagi barcha yaxshi niyatlar onajonim uchun bo'lsin. Onajon o'g'li haqli. Bizga yurishni o'rgatgan, bizga kulishni o'rgatgan, bizga yaxshi yomonni o'rgatgan mana shu martabaga yetishimiz uchun o'zlarini ayamay, umrlarini, jonlarini fido qilgan onajonimiz dunyo turguncha tursinlar. Ularni Alloh jannatlari bilan siylasin degan niyatlar bildirdi. Doim e'zozda hurmatda bo'lsinlar. Lekin biz ayollarni chehramizda tabassum, qadrni bergan erkaklarimizdan boshimizga sog' bo'lsin. Mana shu xonadonni ustuni, shu xonadonni kayvonisi Ergash otamiz agar bo'lsalar, yonlarga o'tib oling. Assalomu alaykum otajon. Onamiz yonlardan o'tib oling. Shukronali kunlar muborak bo'lsin. Bugun onajonimizning tavallud kunlari ekan. Keling, niyat qildik. Onam de so'nggi marta qachon gul bergandingiz? Har yili to'rt marta gul beraman. Taqsirlar bo'lsin, mana shunaqa bo'ladi erkak deb. Qamaymaysiz. Ana shu gullarni birinchi berasiz onamlarning qo'llariga. Onalar, o'zingiz bering, o'zingizga boshqacha. Bizlar sovg'ani ko'rib olishga oshiqdilar-a? Oltinlarni berdilar. Oltinni har bir ayol yaxshi ko'radi. Qadringiz onajonim, oltinday qadrli bo'lsin. Norbodom ona. Biz tug'ilganimizdan oq yuv, oq taraf. Yurganlarga 9 oy qornida, 9 oy qo'llarida, 9 oy yelkalarida ko'targan otajonim davlatimiz. Onajonimiz jannat bo'lsin. Ularga bizga bergan umrlari, bizga qilgan mehnatlari evaziga bir umr tashakkurlar deymiz. Rahmat deymiz. Mana shunday ulug' insonlarning farzandi ekanligimizdan mag'rurlanamiz. Onajonimizga bo'lsa, keling, mana shuni otajonimizga beraylik. Otajonimiz duo nam qilganlarida sizni shaningizga sajdaga boshlar egib, tilaklar so'rardi.
Albatta. Sizga bugun dunyodagi barcha samimiy niyat, yaxshi tilagim, farzandlaringiz chiroyli ikki misra qasidalar aytib bering deya niyatlar bildirdilar. Mana shu qasidamizni farzandlar nomidan deya qabul aytasiz. Bildilarki, ayoldan yo'qdir payg'ambar. To'g'ridir, ammo bu to'g'ri emas. Payg'ambar onasi axir ayoldir. Shuning uchun dunyoda odir muqaddas. Yuk boshin hayotga tortiq etgan ham. Mo'tabar mushtiparshul ona erur. Ko'rinki, dunyomizdan ko'z yumganda ham arvohi farzandga madad ruh berur. Ertayanch nuqtasin Arximed izlab. Ketdi-ku dunyodan armon ketaklab. Bu nuqta tinchlik deb berdi yurgaklar. Ayol alla aytib, ammo basharga jannatning kaliti aslida unda. Bu huquq berilgan Alloh vazidan ayolga o'qinglar bugun do'stlar qasida axir hammamiz ham xuddi mana onajonim kabi munis ayollar nasldanmiz deya niyatlar bildirdilar. Demak onajon ko'rib turman yuzingizda hayajonda yonoqlar yonib turibdi. Otamni ham ko'zlari porlab turibdi. Ko'zingizda balki sevinch yoshlari qalqib turibdi. Ammo 72 tomondan ilib kelayotgan ikki og'iz niyatingiz bugun sizga chiroyli ehtiromlarni qilgan qiz o'g'illaringiz nabiralaringiz shariga. Marhamat. Assalomu alaykum azmi xolam. Boshiga hammasi o'g'lim bittagina kelinim bittagina ukam o'tiribdi singlilarim hamma yor birodarlarim xush kelibsiz hammalaringizga rahmat bolajonlarim rossiyada ma'muriga ham rahmat bolasini huzurini ko'rsin institutga kirsin hammalari sal joyda sog' bo'linglar nima niyatda qilgan bo'lsalar hammasi niyatiga yetsin mallarimni huzurini ko'raylik Kuşa kareli dedi canısı bile. O tarafa gelin seni ilk yolun. Rahman şu farzatlarım ya. Ayasını şunca hürmat kılıp. İhtiram kursatıptı. Hemişe yaş günlüğü tüyleye girdim. Ballarıma kuş kalemden kuşa karısın. Bize hemişe roz bize farzatlarım var. Bitti yine. Şimdi onacığım. Hozir qarab turibman-da sizni onajon orqali ko'rganlar yig'lagona ekanlar deydilar. Nimaga yig'laysiz? Qancha quvonchlarga to'ysin. Keling mashina zarralarimizni bir xonadan chiqib o'yling bugun kecha unutilmas narsalarga muhrlanib qoldi. Aha, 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 aha
ekanu. Ona jonlarimizni hammasini chehrasida mana shu tabassum hech qachon tark etmasin deganlar bitta chiroqni qarsanglarga jon qo'yinglar. Ana endi onajon bittagina ukam bor dedingiz-a. Bugun og'odam opajonimiz tavallud kunlari ekan. Bilaman dilingizda niyatlaringiz butun. Opamiz 70 ga kirsinlar, 80 da sakrasinlar, 90 da to'xtashib yetga yuzlasinlar. Hoji ayajon qilsinlar. Pochcham hoji ota bo'lsinlar deya niyatlar bildiryapsiz. Lekin shuni ozginagina jonlisini ekranlarga mahorlab qo'ymoqlikni niyat qildik. Marhamat. Assalomu alaykum. Mana aka-ukalar, yili qarindoshlar. Mana bugun mana 2-chi apamni mana tug'ilgan kuni. Mana shu apam qo'shgani bilan qo'sha qaysin. Mana xuddi siz aytgandek bo'lib, qo'cham hojoti bo'lsin, apam hojoni bo'lsin. Otangiz ko'rmagan narsalar ko'rsin, hamma sog' bo'lsin, ro'zg'ori bilan tinch totuv bo'lsin, bola-chaqasini huzurini, nevaralarini huzurini ko'rsin. Hamisha sog' bo'lsin, salomat bo'lsin boshimizga. Sog' bo'linglar. Onajon, bilasizmi bugun farzandlaringiz, qizlaringiz, kelinlaringiz bir bo'lib siz uchun maxsus atalgan tortlarni o'z qo'llari bilan pishirgan ekanlar. Mana shu tortlarni chiroyli bildiramiz, qarsaklar ostida topshirib qo'yamiz. Hayotimiz mana shu tortlar kabi shirin bo'lsin. Hayot so'qmoqlari hech qachon changalini so'masin. Rizqlari butun bo'lsin, dasturxonlari to'kin sochili bo'lsin. Xonadonimizga barchamizni baxt, tinchlik hukmronlik qilsin. Otajon, sevib-sevilish vaqtiga muyassar bo'lgan ekansiz, qarilik gashtini nabira, ivara, chevaralar qurshovida o'tkazing. Bularni farzandlariga farzandlarni farzandlari nabira ibodalarga bo'sh bo'lib yurish sizga nasib etsin. Biz farzandlar tabriklarni yetkaza bilgan bo'lsak, bilingki biz baxtiyormiz. Ota-onalar bilan qo'sha qaring. Xayrdimaymiz, omon bo'linglar. Yaxshi kun xonadoningizni tark etmasin. Ko'rganda azizlar, ko'rishguncha omon bo'linglar.